Toshkentdan gapiramiz. Tabassum ustaxonasidan gapiramiz. Yurtimizda yashnar bahor jon. 24:05 to'lqinida O'zjoku xabarlari eshitirishi. Studiyada men Xalqaro va audiovizual jurnalistika fakulteti talabasi Kozim Ramazonov. Bugun O'zbekiston jurnalistika va ommaviy kommunikatsiyalar universiteti 5 yoshga to'ldi. Jurnalistika universitetini ochdik. Bu degani biz mana shu katta jarayonga, mana shu oshkoralikni ta'minlash bo'yicha odamlarga to'g'ri ma'lumot yetkazish bo'yicha saviyali mana shu hozirgi zamonga mos ommaviy axborot vositalarini xodimlarini tayyorlashga ham katta e'tibor beryapmiz. 2018 yilning 24-may kuni prezidentning 37-37 sonli qarori bilan Toshkentning Qoq markazida, toshkentliklar tili bilan aytganda Qashqar mahalladagi eski kollej o'rnida yangi O'zbekiston jurnalistika va ommaviy kommunikatsiyalar universiteti qad ko'tardi va shu yilning o'zidayoq o'quv yilining boshidan birinchi talabalarni qabul qildi. O'zbekiston jurnalistika va ommaviy kommunikatsiyalar universiteti 5 yoshda. U bizning universitet. Nima uchun bizning universitet? Chunki mening yurtim telekanalda faoliyat yuritayotgan aksariyat jurnalistlar shu oliygohni tanlashgan va shu yerda tahsil olishadi. Manzilda ham o'qib, ham ijod bilan shug'ullanayotganlar soni 4000 nafar atrofida bugun va u yerga borib muhitning o'zgachaligini xalqaro mehmonlar ham e'tirof etishyapti. Oliygohning avvalgi holatidan bugungi holatga keltirgungacha ancha mehnat ketdi va buning uchun qisqa fursat ichida kuchli jamoa harakat qildi. Davlatimiz rahbari Shavkat Mirziyoyev tashabbusi bilan tashkil etilgan universitet hali uzoq yillar davomida O'zbekiston kelajagi uchun xizmat qilishiga ishonamiz.